Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar ham bir bu go'zallikni ko'rib baho beringlar, o'zlaring mum qaranglar. Турецкий скина giloslarimiz mevasini qaranglar, mevani ko'rib bir mazza qilinglar. Mana bu Amerika bosi yo bu Yevropa emas, bu O'zbekiston. Mevani qarang, bu daraxtdek, daraxt bezori egiliblar ketgani. Meva вообще zo'r. Pastlaydi. Mevadan ko'pi yo'q bu daraxtda. 2025 16 may, xudo xohlasa, sizlarga скина, турецкий скина gilosimizni ko'rsatamiz. Ana. Birov buni yopishtirib yo ilib qo'ymagan. Bu Turkiya emas, Yevropa emas. Bu O'zbekiston. O'zbekistonda ham yetishtiryapti, xudo xohlasa, shunaqa giloslar, yangi sortlar mana. Bugun sana nechaga? Скина sorti. 16 may deb aytdimi, do'stim? Mana. Har bir tupida shunchadan meva. Kamida 50 kilo, 60 kilo beradi. Bu lekin daraxtga rosa ham ko'p. Kalibr o'zimiz bozorbop bo'lib qolgan. Eksportga ham oladi buni, xudo xohlasa. Bir 200 dan 300 dan uzganimizdan keyin eksportga ketadigan bo'ladi mana meva. Meva quyib yotibdi. Bundan oshiqcha meva olgan daraxtni bunaqa sortini ko'rmaganmiz. Kamroq oladi, lekin kalibri kuchli bo'ladi boshqa sortlar, lekin bu haddan oshiqcha ko'p olgan. Bu yil o'zini o'zi 100% changlaydi bu скина gilosimiz. Bu yonidagi gilosni uncha changlamaydi, 20-30% changlaydi. Har bir tupida shuncha 50 kilo, 40 kilodan meva bor. Buni ishonchli ko'chatlari bor. Hech bo'lmasa uylarga 2 tup, 3 tup ekib qo'yishlarini tavsiya qilamiz. Bog' qiladigan akalarga bundan ham zo'r sortlar ham bor kalibr bo'yicha. Bunaqa tonna bermaydi, lekin bundan kalibri zo'r, bozorga zo'r, eksportga zo'r sortlar bor giloslarni. O'shalarni ham tavsiya qilamiz. Bu скина dan ham ekib qo'yishni ham tavsiya qilamiz. Chunki tonna bo'yicha, вес bo'yicha bunaqa ko'p вес beradigan gilosni bilinmayman. Lekin bu скина sorti eng og'ir, eng ko'p meva oladigan giloslar bir turiga kiradi. Buni ishonchli ko'chatlar bor, nomerlar profilda bo'ladi. Bizni kuzatishda boringlar. Bundan ham qiziq videolar, bundan ham qiziq обзор lar, bundan ham qiziq, bundan ham kuchli sortlar ko'rsatib borishda davom etamiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.